Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli Believers kanali kuzatuvchilari, kanalimizga xush kelibsiz. Agarda siz kanalimizda mehmon bo'lsangiz, albatta obuna bo'ling. Bizning kanalda har doim yaxshilikka chaqiruvchi va yomonlikdan qaytaruvchi videolar bo'ladi. Yaxshilikni do'stlaringizga ulashing. I'm a believer. Rossiyada yurgan birodarlarim, agarda sizlarga arzon va sifatli telefon va gadjetlar kerak bo'lsa, Abu Saxiy ilovasini Play Market yoki App Store orqali yuklab oling. Yoki ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Unutmang, bizning har bir mahsulotimiz 1 yillik kafolati bilan sotiladi. Siz turgan shaharga pochta orqali yetkazib berish imkoniyati ham bor. Buni begona qilmang. Inshaalloh, mahsulotlarimizning sifati va narxlaridan xursand bo'lasiz. Vanga virusni bashorat qilgan deb ishonsa nima bo'ladi, bilasizmi? Zikr ahlidan so'rang, hayotiga shunday bir savol kelgan. Assalomu alaykum, ustozlar. Bugun bir yosh ulug' tanishim bu virusli kunlar haqida Vanga degan baxshi aytgan gapi rost ekan deb qoldi. Men bunaqa demang, bu shirk bo'lib qolishi mumkin. U Vanga jirkanch kofir bo'lgan desam ham gapidan qaytmay, uni bashoratlari to'g'ri chiqyapti deb turib oldi. Men tortissam yana boshqa kufr kalimalarini gapirib qo'ymasin deb u yerdan ketdim. U kabi fikrlilar haqida dinimiz nima deydi? Javob: Va alaykum assalom. Ahmoqlikning ham cheki yo'q ekanda. Mu'minlarning onalari radhiyallohu anhuning ba'zilardan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam kim Arofga kelib, undan biror narsa haqida so'rasa, uning namozi 40 kechagacha qabul bo'lmas dedilar. Muslim va Ahmad rivoyat qilganlar. Ahmadning lafzida kim Arofga yoki kohinga kelib, uning aytganini tasdiqlasa, batahqiq Muhammad sallallohu alayhi va sallamga nozil bo'lgan narsaga kufr keltiribdi deyilgan. Sharh: Haqiqiy mu'min uchun 40 kunlik emas, bir mahal namozining qabul bo'lmay qolishi ulkan musibatdir. Bu musibat faqatgina folbinga borib, undan bir narsa haqida so'rashning jazosidir. Uning aytganiga ishonadimi yo'qmi, farqi yo'q. Ammo kim folbinga borib, uning aytganini tasdiqlasa, kufrga ketgan bo'lar ekan. Allohning o'zi asrasin. Hadis va hayot kitobidan. Vallohu a'lam.